Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, sizlar bilan yana bir bor Abdurahmon Ahmedov. Do'stlar, nega bizda qulay xizmat? Birinchisi, qulay lokatsiya orqali o'tkazasizlar, do'stlar, hamda через tekshiruv orqali o'tib, bemalol mana o'zimizni avtovokzalga kirib kelamiz, do'stlar. Shunaqa qulay, sifatli рейсовый xizmatlardan foydalanmoqchi bo'lsanglar, Toshkent avtovokzalidan mana bemalol. Ikkinchi afzallik, qishda issiq hamda yozda muzdakkina o'zimizni зал ожидания miz bor. Kofe, choy ichmoqchi bo'lsanglar, bemalol mana o'rtaga kelib, bu, Ziyoda qiz singlimiz o'tiradi, bemalol kofe, choylarni olib ichsanglar bo'ladi, do'stlar. Qadrli yurtdoshlar, ko'rib turganlaridek, mana so'mkalaringlarni bemalol stretch holatlarda qilib, chiroyli бирка lar bilan ketsanglar bo'ladi. Ukamiz xizmatda, do'stlar. Hamda ikkinchi etajga chiqish holatini ko'rsatib o'taman. Ikkinchi etajga o'ng qo'l tomonda kirishda lentadan so'mkalaringni qo'yib o'tkazgandan keyin o'ng qo'lda bemalol mana shu лестница orqali или lift orqali chiqsanglar bo'ladi, do'stlar. Do'stlar, mana ikkinchi etajga chiqib kelganinglarda o'zimizni ishonch kassamiz, do'stlar. Shunaqa qulay, sifatli рейсовый avtobus xizmatlaridan foydalanmoqchi bo'lsanglar, ko'rib turganinglarda, mana ikkinchi etajga chiqqaninglarda o'ng qo'lda o'zimizni joylarimiz. Hamda sizlar bilan Sarvarbek Yoqubov. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, jigar, qanday, charchamayapsizmi? Reyslar to'g'risida gapirib, tushuntirib o'tsangiz. Mana men qulay lokatsiyani ko'rsatdim, har xil yolg'onlarga ishonib qolmasin. Xullas, do'stlarimiz, qaysi reyslarimiz bizda qaysi kunlarga mavjud? Reyslarimiz Toshkent Moskva yo'nalishi bo'yicha dushanba, seshanba, payshanba, juma kuni Toshkent avtovokzalidan 18:00 da прямой ishonchli avtobuslarimiz, qonuniy reyslar jo'nab boradi. Tanlovda adashib qolmanglar. Kazan, Ufa, Perm, Orenburg yo'nalishi bo'yicha reyslarimiz seshanba, juma kuni 18:00 da avtovokzaldan jo'nab boradi. Ishonchli raqamlarni qoldiramiz, bog'lanib, o'z joylarini заранее бронировать qilib jo'nab borishinglarni biz sizlarga tavsiya qilamiz. Bizda reyslarimiz 20 tadan ortiq. Mana videolarimiz hozir ko'payib ketmasligi uchun ishonchli raqamlarni qoldiramiz. Batafsil bog'lanib kelishinglar mumkin. Reyslarimiz avtovokzalda o'zidan qonuniy, har xil o'rtakashlarsiz прямой reyslar. Mana O'rinboy aka o'zi shu yerda. Gap yo'q, rahmat. Sarvarbek Yakubov sizlar bilan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, aka ukalar. Tanlovda adashmanglar. Shunaqa komfort avtobuslarda ketmoqchi bo'lsanglar, o'zimizni monitorlarimiz ham bor. Birinchi hamda ikkinchi monitorimiz hamda ishonch kameramiz, do'stlar. Kimda kim shunaqa reyslarda ketmoqchi bo'lsa, холодильник gacha bor, do'stlar. Hamda eng muhimi kulerimiz, do'stlar. Issiq suv, sovuq suv, choy, kofe ichmoqchi bo'lgan fuqarolarga tavsiya qilamiz, do'stlar. Bemalol shunaqa xizmatlardan foydalanmoqchi bo'lsanglar, ekrandagi ishonch raqamlarga telefon qilinglar, bog'laninglar, do'stlar, tanlovda adashmanglar.